Qashqadaryo viloyatining Kasbi tumanida 28 yoshli ayol aynan mana shunga o'xshash vannada sobiq turmush o'rtog'i tomonidan o'ldirib ketilganligi gumon qilinmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra ayolning jasadi o'zi ijarada yashagan uyning hammomidan turli jarohat izlari bilan topilgan. Tarmoqlarda tarqalgan xabarda aytilishicha voqea shu yilning 16-dekabr kuni Kasbi tumanidagi Tinchlik mahallasida sodir bo'lgan. Ayol turmush o'rtog'i bilan o'rtadagi nizo tufayli Qamashi mahallasidan Tinchlik mahallasiga kelib ijarada yashagan. Ijaradagi ko'p qavatli turar joy binosining 1-qavatida ayolning jasadi topilgan. Voqea haqida biz ko'proq ma'lumot olish uchun hudud mahalla raisi bilan suhbatlashdik. 16-dekabr kuni yuz bergan voqea qo'shnilar tomonidan menga xabar berilganda men o'sha voqea joyiga bordim. Voqea joyiga borib kirganimda marhumani vannaxonada yotganini ko'rdim. Qonga belanib yotgandi. Qon bor edi. Endi o'sha arqa boshiga yorilgan. Bu holatni keyin o'rganganimda o'sha eri bilan ozroq kelishmovchiligi bo'lib Eri bir shapaloq urgan. Keyingi holat endi van yiqilib u vannaga bosh qirasi tekkan aniqlab bildim. O'zi bu oila bir necha vaqtdan beri kelishmovchilik o'rtasida bo'lganligi sababli ijarada turardi. Bu o'zi aynan bizning mahallaning fuqarosi emas, hudud bizdan hisoblanganligi uchun mana shu yerda ijara kelib turardi. Bular o'rtasida ozroq muammo bo'lganda ayol alohida, erkak alohida yashar edi. Kasbi tumani hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i bu oila bilan muntazam ravishda ishlab kelganini, yarashtirish choralari ko'rilganini, ammo ayol bunga rozi bo'lmaganini aytmoqda. Bu oilaning muammosi 1 yillik muammo emas. Bu 2-3 yil davomida davom etib kelgan muammo bo'lgan. Shu 3 nafar farzandi tug'ilganga qadar muammo bilan kelgan bu oila. O'sha mahallaning xabari bo'lgan, bu bilan mahallaga chiqilgan. Lekin muammo hozirgi qadar jiddiylashib ketishi hech kimni xayoliga kelmagan edi. Bu oilaning o'zi bilan kamida bir 10 marta shaxsan o'zim shug'ullanganman, yarashtirib qo'yishga uringan biz. Lekin ayolda yarashish uchun xohish bo'lmagan. Endi marhumning orqasidan gapirish qanchalik to'g'ri bilmayman, bu noto'g'ri albatta. Lekin biz o'sha hozirgi gumonlanuvchi, ya'ni o'sha fuqaroni, marhumni sobiq turmush o'rtog'i bilan gaplashganimizda, o'sha Rossiya Federatsiyasida bo'lgan vaqtda ozgina ko'ngilxushlik bo'lgani va uni kechira olmasligini bildirgan. Yuzma-yuz gaplashganmiz, yarashtiruv komissiyasi bilan gaplashganmiz, o'sha viloyat hokimligi oila va xotin-qizlar boshqarmasi tomonidan vakillarni chaqirib, ularni muhokama qilgan vaqtimizda ham ayol nimagadir xohishini bildirmadi, sobiq turmush o'rtog'i bilan oilasini tiklashga. Holat yuzasidan Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov o'zining Telegram kanali orqali rasmiy bayonot berdi. Unda aytilishicha ushbu holat bo'yicha 17-dekabr kuni Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.